siz qachondir <imitation> shunday park to'g'risida eshitganmisiz uni hududida gollivudni eng mashhur 250 ta kinosi olingan va aynan shu parkni hududi dunyoda bir chiroyli shunaqa davlat bor monako degan o'shani hududi bilan ushbu parkni maydoni bir xilda ayni shu parkning hududida to'qqiz mingta skameykalar bor va o'shalarni uch mingtasi ba'zi bir odamlarning xotirasiga bag'ishlangan va har bir skameyka evasiga yetti ming dollardan to'lanadi umumiy hisobda mana shu parkda skameykalar nuqtai nazaridan 67 million dollar bor agarda eshitmagan bo'lsanglar demak hurmatli do'stlar nyu yorkni markazida joylashgan central parkka xush kelibsizlar ushbu parkda mana shundoq 49 ta zonalar bor va har biri uchun maxsus bittadan bog'bon javob beradi ushbu parkda shunday skameykalar ham bor ularning soni roppa 9000 ta, lekin mana shu 9000 ta skameykani ichida 3000 ta skameyka borki ularda har xil ismlarni uchratishinglar mumkin ya'ni amerikaliklar shunaqa bir odat borki birorta o'tib ketgan oila a'zosi yoki yaqin do'sti yoki qolaversa mana shu parkni rivojlantirish uchun pul ajratgan insonni xotirasiga bag'ishlab shunday skameykalarni qo'yish mumkin ularni ism va familiyalarini yozgan holda masalan man o'tirgan skameyka buvim oilasiga bag'ishlangan ekan ya'ni mel linda daniel ami jennifer david va bruklarga agarda siz ham mana shunday skameykaga yaqiningizni o'tib ketgan yaqiningizni demak ismini yozib uni xotirasini shundoq abadiy qilmoqchi bo'lsangiz buni narxi yetti yarim ming dollar demak yetti yarim ming dollar bo'lsa bunday skameykalarni soni bu yerda uch mingta bo'lsa mana shundoq skameykalar orqali ushbu parkka oltmish yetti million dollar investitsiya mablag'i kiritilgan agarda siz nyu yorkka kelgan paytingizda dunyo tanigan yulduzlarini konsertlarida bepul ishtirok etmoqchi bo'lib mana shu konsertlarga kirmoqchi bo'lsangiz demak markaziy parkka marhamat xush kelibsiz sababi har juma kuni soat yettida ertalab abc degan kanal bor amerikada ularda good Morning, america degan ko'rsatuv orqali jahon yulduzlarini bu yerga taklif qilishadi va siz bemalol shu konsertga bepul kirishingiz mumkin konsert soat yettida ertalab boshlanib soat sakkizda tugaydi lekin navbat soat birda kechasi boshlanadi va navbat men turgan joydan boshlanadi bu yerda taxminan o'n mingga yaqin odamlar turadi va mana shunda konsertlarda ishtirok etishadi jahon yulduzlari uchun bu katta sharaf shu markaziy parkda konsert berish masalan xuddi linko'l markazi uh, kennedi uh, demak hovda yoki masalan metropolitan operada qanchalik katta sharaf bo'lsa konsert berish bu yerda markaziy parkda ham shundoq katta sharaf deb hisoblanadi shaxsan o'zim bu yerda backstri bos um, andreo bacheli Beatles, qolaversa uh, Queen gruppalari va men eng hurmat qilgan Justin Bieberlarning konsertlarida o'zim ishtirok etgandim demak agarda de New yorkka kelgan paytingizda mana shunday konsertlarda beg'araz va bemaraz ishtirok etmoqchi bo'lsanglar bemalol markaziy parkka xudo xohlasa kelishimiz mumkin qadrli do'stlar mana shu video sizlarga yoqqan bo'lsa bitta lak sizlardan o'rgilib ketsin dislayk bilan adashtirmagan holda iltimos bizni kanalimizga haligacha obuna bo'lmagan bo'lsangiz ushbu videoni tagida shundoq qizil tugmacha bor o'zbek tilida obuna bo'lish rus tilida подписаться ingliz tilida subscribe o'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar oldidagi shundoq bir qo'ng'iroqcha ham bor uni ham bosib qo'ysanglar demak har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi mister otabek tv kanalida yangi video qo'yildi